biz anchadan beri shunaqa yashardik ishdan uyga kelsam erim yana oyoqda tura olmaydigan darajada mast o'tiribdi jahlim chiqib ketdi narsalarimni tez tez yig'ishtirdimu ko'chaga yugurdim erim orqamdan yugurib chiqdi tushundingmi mani yig'ishtirmayman yig'ishtirasan yur uyga yana ichib olgansiz yig'ishtirgin tushundingmi kir uyga ichmayman deb qo'y bering qo'limni og'rityapsiz qo'y bor e nima qilganing bor uyalmasanmi bor san kimsan yo'lingdan qolmagin bu mani xotinim bo'ladi tushundingmi tushundingmi bu mani xotinim san kimsanoingni ol kaltaegin keldim san bolani nima ishing bor kimisan san <laughs> <laughs> keting sizga yordam kerakmi deb o'yladim kimdir sizga menga yordam bering deb aytdimi nimaga aralashasiz uzr <laughs> uzr erim <uzur>. ichkilikka <laughs> haddan tashqari berilib ketdi ichkilikka berilgan sari qo'liga erik berishi ham kuchayib ketdi har kuni bitta narsadan nimanidir bahona chiqarib urush janjal qiladi uyda nimanidir o'zgartirishim kerak shuning uchun yonizga keldim tushunarli bilasizmi e, ichkilikka berilgan inson albatta e, ichgandan keyin o'zini nazorat qila olmaydi va o'sha o'zini nazorat qila olmagani uchun ham hamma alamlarini hamma o'zini qanaqadir e, nafratlarini sizga yaqinlariga sochgisi keladi siz o'zingizcha sizda hozir bu yoqqa kelishdan maqsad o'zingizni aybdor deb his qilyapsizmi yo qaysi tuyg'u sizni chorlab keldi bu yerga biz erim bilan sevishib turmush qurganmiz oldin yaxshi yashardik keyin u ulfatlarga qo'shilib ichkilikka berildi oldin bir oyda bir ikki marta ichib turardi hozir har kuni yani. ichadigan odat chiqargan nima sababdan shunaqa bo'lib qoldi ishlari yurishmay qoldimi erim harbiy edi mm -hmm. ishdan bo'shadi avvalga sal tushkunlikka tusha boshladi keyin o'zini tutib oldi taksichilik qila boshladi keyin bu ish menga to'g'ri kelmas ekan dedi hammasi shundan boshlandi assalomu alaykum yaxshimisiz haligi ge... hammaga shunaqa tashlanadigan odatingiz bormi ha yo'q a. yoshligimda otam ko'p ichib kelardi har kuni ichib kelardi onamga kun bermagan shuning uchun ayol kishini urgan odamlarni ko'rsam chidab tura olmayman. shunaqami har kuni icharkanman davolatib ko'rmaganmisiz davolatganmiz foydasi bo'lmabdidu o'zi ni go'r to'g'irlaydi deyishadi voz kechib yuborish kerak bunaqaya bilasizmi qo'shnilarni oldida ham yuzim qolmadi hammadan uyalaman bittasi tabibni nomerini bersa bittasi qanaqadir giyoh o'qitilgan giyohlarni olib kelib beradi tushunaman ular ham meni o'yladi, lekin hammaning oldida erimni yuzi yerga qarashini istamayman <tik> malika bilasizmi sizni aytib berganlaringizdan boshida ham shu narsani his qildim hozir ham shu narsani eshityapman Eringiz ichkilikka berilib ketganida o'zingizni aybdor deb bilyapsiz bu yerda sizni eringizni mas'uliyati juda katta lekin siz mana shu mas'uliyatni o'z bo'yningizga olib uni shu vaziyatdan chiqarishga harakat qilyapsiz umuman olganda mana shu qiyinchiliklarni o'tib siz ajrashish haqida hech o'ylaganmisiz bilmadim qanday qilib ajrashaman axir u erim bo'lsa menga o'xshab yashaydigan ayollar kammi ichimasa tuppa tuzuk odam очень.

keting deb aytmadim ammo mayli qani ichkariga kiring o'tirib turingchi men biror narsa o'ylab toparman derdimu ammo kutishdan boshqa ilojimiz yo'q o'tgan safar sizni oldingizga kelib ketganimdan keyin erim bilan bundan ham katta janjal qildik nima sababdan bu safar o'ldirib qo'yadi deb qo'rqdim qarang har faqat ko'ngan sari eringizni talablari oshyapti eringizni qanaqadir salbiy tomonga o'zgarishlari oshyoptiyu siz baribir ham chidab ko'nikib kelyapsiz bunaqa vaziyatlarda odam ichkilikka berilganda ayol kishini ko'nikib yashashi bu o'zini tanlovi va o'zini kutuvlari bu bilan siz man chidasam ko'nikib yashasam balkim bir kun kunemas bir kun mani erim o'zgaradi degan niyatda qilyapsiz albatta bu to'g'ri qo'llab quvvatlash kerak o'zgarishlariga ishonish kerak bu to'g'ri lekin agar sizni eringiz umuman o'zgarmoqchi bo'lmasa agar balkim o'zingizni kuchingizni sarflashingiz ham kerak emasdir bir o'ylab ko'rganmisiz shu haqida bilmadim erimga yo men yo aroqni tanlang desammikan men shunaqa tanlov qo'ysam aslida siz ong ostingizda o'zingizni tanlashingizni xohlayapsiz ham bu narsani eshitasiz ham sizni tanlashi mumkin lekin bu bilan e, irodali bo'lib ichkilikni tashlaydi degani emas mana shu ichkilikni tashlamasligini qabul qilishga tayyormisiz bilmadim <laughs> nima qilishga ham boshim qotdi jinni bo'lganmisan o'tiring mashinaga ahvolingizni qarang sizni bu ahvolga soldirdi buni nima ahamiyati bor bu ishni qilgan shaxs qonun oldida javob berishi kerak kerak emas hammasi yaxshi o'tib ketadi malika bunaqa yashab bo'lmaydi axir buni oxiri yaxshilik bilan tugamaydi bir kunmas bir kun sizni o'ldirib qo'yaman mayli mayli yig'lamang kerakli muolajalarni qilib bo'lgan bo'lsangiz biz ketamiz qayerga olib borib qo'yishim kerak boradigan joyingiz yo'qmi ota ona qarindosh urug' unda menikida yashaysiz mana bu ikkinchi kalit bemalol o'zizni uyingizdagidek his qilavering ketdim haligi o'zi shundoq ham uyingizda ko'p qolib ketdim men biror ish topib ijara pulini yarmini to'layman ha mayli bir gap bo'lar ijara puli siz bemalol o'tiravering qayerga ham borarding <laughs> sen kelarkankusan aka <Ses> siz meni noto'g'ri tushunyapsiz men shu uyda yashayapman xolos abdulaziz aka menga bitta xonasini ajratib berdi siz noto'g'ri xayolga bormang ha jabman tush yangi yo'li degin uyimga qadamingni ham bosma haromi eshitdingmi hozir qo'shnimnikida yashayapman ustidan yozib beray desam qamalib ketadimi deb qo'rqdim qamalib ketish ehtimoli albatta katta lekin menga sizni o'zingizni xohishingiz juda yam zarur <laughs> siz nimani xohlayapsiz mana shu paytgacha eringiz bosim o'tkazib keldi zo'ravonlik o'tkazdi zo'ravonlik ostida yashadingiz ko'p narsani chidab keldingiz yana mana endi urdi ham sizni qachongacha va chidashingizni qanaqa o'zini chegarasi bor bir so'rab ko'ringchi qaysi chegaragacha yetsam o'shanda qanaqadir o'zimga xulosa chiqaraman deb aytasiz bilasizmi men u bilan ajrashmoqchiman bu yerda qaroringiz qat'iymi o'zingizni joningizni asrab qolish uchun harakatingiz juda yam to'g'ri chunki kundan kunga sizni eringiz vaxshiylashib juda katta zo'ravonlikka o'zizga ruxsat beryapti lekin bu yerda eringizni ruxsatidan tashqari o'zingizni ham ruxsatingiz bor sizni urish eringiz uchun oddiy hol bo'lib qolgan man sani boshqa malika manga bir marta imkon bergin iltimos ichmayman ham malika manga imkon bergin iltimos shuncha xatoliklar qildim kechir mani iltimos malika uyga qo'ymayman degandingizu yuzingizga nima qildi kecha abdullaziz bilan erkachasiga ochiqchasiga gaplashib oldik u orangizda hech hmm. narsa yo'qligini aytdi menga malika mani kechir, iltimos yani to'g'ri man sanga shuncha ko'p azor berdim iltimos Menga imkon bergin bir, bir marta imkon bergin kechir mani meni kechirgin unaqa demang qo'ni qo'shnilar eshitsa nima degan odam bo'lamiz eshityapsanmi ish topdim malika ertaga ishlashga chiqaman davolanamiz farzandlarimiz bo'ladi men ham seni baxtli qilaman ishon menga malika so'nggi bora imkon bergin menga menga imkon bergan, oxirgi marta imkon bergin Malika. iltimos kechira olasanmi meni yur narsalaringni yig'ishtiramiz ketamiz uyga malika bo'ldingmi ber qarashi oa men mana shu xonada yashadim abdulaziz aka menga qulf kalit ham qilib berdi odi siz yomon xayolga bormang men haromdan qo'rqaman malikam men senga ishonaman xavotir olmasang bo'ladi yur ketamiz aninarsalar assalomu alaykum nima bo'ldi bu nima qilib yuribdi buerd og'zingga qarab gapirgin vahit aka tinchlaning biz vahit akam bilan yarashib oldik xavotir olmang endi ular ichmaydilar ish ham topibdilar hammasi yaxshi bo'ladi bunaqa odamlarni yaxshi bilaman aroqqa qo'shib qasamni ham icsadi bu meni hayotim va menga juda ko'p yordam berdingiz buning uchun sizga katta rahmat erimga qaytdim Avvalgi yaxshi yashadi, keyin yana ichishni boshladi nimamish bola uniki emasmish bolani oldirdi, deya holi jonimga qo'ymayp esingizdami sizga o'sha ruxsat berish haqida aytgandim boshida sizni xafa qilishlariga ruxsat bergan bo'lsangiz bu safariga kelib sizga ishonmasligiga ham ruxsat beryapsiz bu shubhalar aslida insonni ko'nglida o'zida bo'lganida u hamma o'ziga ishonmagan o'zini bahosi past bo'lgan vaziyatlarni sizga yuklamoqchi bo'lyapti siz qanaqa tanlov qilgan bo'lardingiz farzandingizni tanlaysizmi yo eringizni bilasizmi qo'shnimiz abdulaziz aka bilan oramizda <laughs> hech nima yo'q u meni oddiy singlisidek ko'radi men erimga xiyonat qilmayman unaqa harom ish qilishdan o'zim ham nafratlanaman lekin erim ishonmayapti men sizga ishonyapman masalan siz o'zingizga ishonyapsizmi lekin nega shunchalik ko'p o'zingizni oqlashga harakat qilyapsiz demak eringiz ham sizni ovozingizda sizni ohangingizda qanaqadir shubhalanishni eshityapti shubhalanmasdan o'zingizni qaroringiz <laughs> qat'iy bo'lsa o'shanda siz mana shu hissiyot bilan eringizga ham ulashasiz siz uchun hayotda <laughs> nima muhim bo'lsa eringiz ham ertaga sizga qarab shu narsaga ishonishni boshlaydi albatta sizga bosim o'tkazib o'zinikini qildirishni ma'qul deb biladi eringiz chunki bu narsaga o'rganib qolgan lekin siz bu narsaga ko'nikib yashayapsiz qayerga borardi doktorda nima qilaman harrom xolangni oldirib tashlagani bordingmi deb so'rayapman sendan men sizga aytdim u kishi bilan oramizda hech narsa yo'q qulf kalitni ham ko'rsatdim o'ziz senga ishonaman deb aytdingizku men senga nima yosh bolamanmi a qulf kalit bilan aldaydigan Ha? bilasizmi bolam o'ldi o'zim ham bir o'limdan qoldim o'sha kuni ham hizri yetib kelganda abdulaziz aka yordamga yetib keldi lekin bolamni asrab qolisholmadi endi u kishiga qaytish niyatim yo'q nafratlanaman yaqinlarim qo'ni qo'shnilarimiz unga qayt qarib qo'ysa yaxshi bo'lib ketadi deb aytadi lekin u kishiga qaytish niyatim yo'q